76dan 133 kilo keldi. 133 kilo keldi mana 76dan. Qo'yimiz. Mana. 133 kilo keldi, 76dan taroziga bo'ldi. Hurmatli obunachilar, 77 dan bergan ekan, 76 emas ani qo'ylarni. 77 dan ikkitasi. Ha, 10 million 240 ming bo'ldi. 40 ming o'tib berdim. Bo'ldi. 10 million 200 bo'pti. Barakasini bersin aka. 72 dan bo'pti tarozga. 79. 78 ga pullarni. 79. 64 kilo keldi bunisi. Tortavering. 72 dan bo'ldi, 64 kilo keldi bunisi. 4,5 milliondan mana savdo qilishyapti. 4,5 milliondan. 72 mingdan taroziga qilib bermadi. 72 dan bermadi. Musa xarajatiga tutdingmi sen? Payka shaykasi. Bu hafta yomg'ir edi. Bugun kun quyosh ustiga 1000 so'm o'tib ber. 1000 so'm. Qani aka? Agar eshitib tursin. 75 mingdan taroziga bo'ldi, xudo xolasa. 75 mingdan. Nechta, 10 tami? 10 ta. 176 kilo bo'ldi. Uchtasi. 165 kilo bo'ldi unisi. Uchtasi. 178 kilo keldi, ya'ni uchtasi. 9 tasi bo'ldi. 69 kilo keldi mana, 69 kilo, 10-inchisi. 10-inchisi 69 kilo keldi. Nechi pul bo'ldi qaysi biri? Nechi pul bo'ldi? 100 ming ekan 6 million. 6 million zo'r ekan lekin boru. Qo'zimi? Ha, qo'zi. Basharasi qo'ziga o'xshab. Qo'zi, qo'zi. Bunisi nechi pul? Mana, mana shu. Oh, qo'zi. O'zing xizmat o'zing. Mana. Qo'y bo'g'ozni tekshiryapmiz. Oting nima edi? Abror. Abror, nomeringni ayt. 97lik. Ha? 754 65 77. Mana shu nomerga murojaat qilasizlar, o'ziga xizmat kerak bo'lsa, ukam borib fermadan o'zi cho'tka qilib, chiroyli qilib qilib beradi. Bo'g'oz soliq.